Assalomu alaykum hammaga. Xo'sh, sizlarga hozir vaqti zo'r yengillikni ko'rsatamiz. Menimcha hozir misol uchun ko'p joyda bu narsa qilinmagan. Xo'p, mana bilgan bo'lsanglar, mana shu zavodskoy smartfonda mana bunda orqaga oladigan funksiya bo'lmaydi, faqat oldinga bo'ladi. Hatto biz hozir shuni orqaga oladigan qilib qildik mana. Yaxshilab ko'rib tursanglar, mana knopkani bosaman orqaga. Mana ko'rayotgan bo'lsanglar orqaga ketyapti. Oldiga ketsa mana. Ikkiga mana bitta luklari bor. Luklari ochib yopadi. Ikkiga mana signal, mana orqasida danniy bor. Mana past baland lipstoplari hamma joyda ishlaydi. Ikkiga mana okalarimizni Malibu bar qo'yishayotgan ekan, o'shanga tayyorgarchilik bo'yapti. Tablolar shunday qilingan. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa telefon qilinglar, xudo xolisi chiroyli qilib, sifatli qilib qo'yib beramiz. Rahmat hammaga.